از بخوانندگان مناسب خواندگانمون مرکزیه. بودندگان بیچاره‌مون چقدر بیشتر از این تماس برخوردیک که گلمو بکن از دارنش کنار تولد آیوناریا. چقدر بیشتر این تماس. تبریک لوکاسی سیزن کارشیگیز اتوبانمزا جدیان جدیان خوشم از بگنگیش کنگیز نبوده میز نبوده سوال قلیان خالد خم مگه بیاد دیگه سوال میزد بگون سیم به ماشینش بگون خوشم چنین کنید یخش کنار میزدم برکنم بگون که من اشتا ولد ایام میزگیر بزن جام ما بزاز ولام بزن کمان ما بزاز ولام بگوشم کیم تغییر پدر دوبله کیم نیم تغییر بله کیم نیم تاشا گوش بله خوزن خاصی میزد بگوش کیم سیزن کبر یخش کنار خایس اول از اینگیز کبرخ میخوره شاید سیزگر. نفرزند لازم نشکر. نیستم فرزند اینگز بار. بیشتر فرزند. کیم لات استن لات داستان بری فرزند لات فقط یه لام استان جواب بده. تو کم خوب سانچی دیکونه اینگز. خوب با هو دل با هو. بیروز دل فرز. بیشتر فرزند تو. نه با هو رحمت. این دو بیت الان تالا ولامس خایس فرزان اونا جناب کبرخ یک تبول داشته یونا که یکان بولاد کو بیت بولد آلو خدا بولو از جات ولی گنا خایس بولاد. آمی ماسیا بولاد میل آمی ماسیا میاسکیرا. لکن بگم گشکنا گنز گرب زن جامامز از ولامه نیبرلار کمان داشت اصل بیگ مرشود خرو لازجام برش لگیدار بارچ نیبرلارینگی سایکل کلیشیم بیت خاص دچار قیامه. شکل آرگیزان بکن، شکل آرگونی زیگان، دوز بگون بناسان خوشم میاد. مهربان نیفرالار، خامد فازاندار تومندان، آنچوندارگه شوندای مهر کرستادی. فازاندار خامد نیفرالار تومندان، آنچوندارگه شوندای این تبود کرستادی گنیکن. بندام بگه خود اسمان سامید کن. بارچه فازاندارگیز، خامد بارچه نیفرالارگیز بلند. فخر لار بیوس کرده. دوم مار لار بیوس کرده. تون لار بیدو بلو باید کن. الله لار زیگان. عبدالرحمن بپوبل برگرد اکشتا حلو لقمات دیدیم مناشو فرزندارنه خمده نیوارلارنه باید خزید کرده کرده کنسیز بگون فرزندار خمده نیوارلار بزرمین بر کلی رقمتلارنه بزنین جمعه مزار کنید سیزگه ایت از ماشو بیدیم خورسان سموچام کنفیت کتانده مزگینام بگون ایت از سواد نیچی دیگون زیخونا تورت دیگون زیخونا قرای خمم مزد بایرام کلارمیز یاکش کلارمیز یاک لاش کنسره مثلاً این تگه یا کی بگون تولگان کنون نشونه اون دیم خامم مزد خیلی مزایت داد تو اومد سیزده خیلی زد بگون نمان هست نه بگون اینکی کن خانه کامل داد بودن یاکس نمان هست نه لازم بگم بچه‌لارم خدا عمر نوزاکسن الله اولام بود سوک بیشن هم ماشین اشکنالارگه آماد نهیرالارم دموتلارم قزلارم اغللارم کیلنم هم مگه ناسیگ کتر اغما دویم سوک بیشن بچه‌لارم الله کشکر هم ماشین سوک بیشن خورسام است بچه خورسام که از کدوم موزگی نبزن کامان نبزگی نکی. بگم بزنم به نظر آخورسام بله. خدا میخوام فرزندان خامد نیاورن تاوندان آنها جونلاری کن. بو جونلاری کن شوندای این دوبار کیستادی کن که خوزرایت کن بزنی بودن بیاری که فرزندانی خامد نیاورن کن خامد نیاورن بلند فخر نیاورن بیست کیلک. دویم مار نیاورن بیست کیلک. بس فرزندان مسافر چیله بله آن زمان. میخوام دوستی دارم. خیلی دوست خامد آنها جونمون زن. جدایم جدایم یاش کردم. خیلی دارش شدم بزن.
bo'lsin. Kelgusi hayotlarining nevaralari, jiyanlarga o'xshab totli bo'lsin. Farzandlar savol ajoyibchilik to'rtib kelganmiz. Ushbu sovg'amizni ham uchgacha sanab tabriklaymiz deb topshirib qo'yamiz. 1 2 3 Tabriklaymiz. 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 Farzandlar kelishgan bugun, barcha farzandlar. Hammasi kelishgan, o'rtoqlarim, hammalari kelishgan, Allohga shukr. Mani so'rab shuncha qishloqimiz odamlari ham kelishgan. Hammalariga minnatdorchilik bildiraman. Doim hammalari ham sog' bo'lsinlar. Bachalarim, farzandlarim, o'g'lim, kelinim, qizlarim, o'g'illarim hammasi sog' bo'lsin. Rahmat. Doim boshimga sog' bo'lsin. Xo'jayinim ham sog' bo'lsinlar. Doim. Mayli, qarsak chalib qo'yamiz, farzandlarga bildirilgan tilaklarga. Avtograf bo'lmagan ham chaqirib eshamizni iltimos qilib qolardik. Farzandlardan kimlar kimlar kelishi kerak bugun farzandlar, katta farzandlardan. Gulbahor opa keldirami? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Opajon, sizning ham farzandlaringiz bor-a? Nechi nafar farzandingiz bor? 3ta. 3ta farzandni ona sifatida kamol to'ptirib katta qilyapsiz. Oson emas ekanmi? Bugun siz uchun yaqin bo'lgan oila a'zolaringizdan biri. Jannatingiz, onajoningizni tavallud ayyomlari. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun onajoningizni tabriklab, yaxshi ko'rishimizni aytamiz. Mikrofoningizga. Mehribonim Jannatim onajonim. Doim sizdan boshingizga sovg'a bering. Hamisha dadam bilan kelamiz. Boshingizga sovg'a bo'lib, tuylaringizga barakalar, hammasiga bo'sh bo'linglar. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun? Onajon, sizni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman, mehribonim. Qarsak chalib qo'yamiz, onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Kelinglar marhamat, farzandlar. Keyingi farzandlar, kelinglar. Dilnoza opadan eshitamiz bugun ajoyib tilaklaringizni. Men ham hammagnasini yaxshi ko'raman, opalarimni ham. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor xush kelibsizlar. Rahmat. Bugun men onajonim tug'ilgan kunlari, 60 yoshlari payg'ambar yoshi. Allohga shukr, shukrlarga yetkazganiga. Men onajonimga uzoq umr, salomatlik tilayman. Doim boshingizga sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Nimaki orzu havas qilganingizni barchasiga Alloh bekamgacha yetkazsin. Qaysi gapimiz qolib ketdi Navoza opa? Sizni yaxshi ko'raman. Bu tomondanlarga eshitmadi gapingiz. Sizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Rahmat. Kelinglar marhamat farzandlar. Sizni yaxshi onajon, hamma vaqt qo'shimga sovg'a bering, qadam qilamiz. Rahmat. Feruza opa, kelganlar Feruza opa ham. Keling, assalomu alaykum. Sizdan endi opalar aytmagan tilaklarni eshitamiz. Qaysi gaplar bilan onajonimizni bugun xursand qilib qo'yamiz opa? Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Xush kelibsizlar. Bugun onajonim tug'ilgan kunlari ekan. Men chin qalbimdan onajonimni tabriklayman. Ilohim 100 yoshlarga kirib, 100 yoshlardan ham o'tib yursinlar. O'zim Toshkent shahrida yashayman. Faqat Allohdan so'rayman, shu darvozadan kirgan vaqtim onam bilan otamni kulib turganlarini ko'rsam armonim yo'q. Doim kirganimda kulib tursinlar. Bozor tushin, oling to'rtta non, yon ko'tarsa pista bodomlar. Bunda sizga eng aziz inson ota-onangiz, yo'qlangan insonlar. Demang, dunyo qo'limdan tutgan, qo'lim qo'ysa yo'limni tutgan. Dunyoni bir chet qo'yib kutgan onangizni yo'qlangan insonlar. Onajon, uzoqda men ko'p kelolmayman. Kelmagan kunlarim uchun sizdan uzr so'rayman. Sizga kichkinagina sovg'am bor, shuni taqdim etmoqchiman. Dadam bilan qo'shar qaring, boshimizga doim sog' bo'ling. Farzandlarim baxti kamolini ko'rib, hamma nabiralarimni tuylariga bo'sh qo'sh beringlar onajon. Hammalaringizga rahmat kelganlaringiz uchun shu sovg'amni qabul qila oling onajon.
sovg'alar bilan farzandlar tomonidan ajoyib tayyorlangan pullar taqinchog'imizni ham topshirib qo'yamiz. Qarsaklarimiz eshitilmayapti, qarsaklarimiz. Eshitamiz. Qaysi gaplardan onajonimizni bugun tabriklab xursand qilib qo'yamiz aka. Onajonimni har kun xursand qilaman. Xudoga shukr. Onajonim bo'lishimga sabab bo'lsinlar. Men bu dunyoda armonim yo'q, hech nimadan ota-onam bo'lishimga sabab bo'lsinlar. Jannatim onam, davlatim otam. Onajon, 13 yoshga kirganingizni chin qalbimdan tabriklayman. Bunoqa to'g'ri kunlar ko'pini ko'ring. Bugun bizani keliningiz bilan kichkina sovg'amiz bor. Shuni qabul qilasiz deyman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Onajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Onajon, davlatimsiz. Rahmat. Qarsaklar bilan farzandlarga sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Bugun farzandlar otalarini hamda onajonlariga bizning jamoamiz orqali bir kunlik rahmatlarni yetkazishga harakat qilib ko'rdik. Bugun farzandlarga bergan ta'lim-tarbiyalarini hammamiz oldimizda yana bir marta isbotladik. Nevaralar ham bugun tabrik eshitamiz, nevaralar. Asilbek, keling, bizani asosiy tashkilotchilarimizdan biri. Qaysi gaplar bilan bu joyimizni bugun yaxshi ko'rishimiz aytib tabriklab qo'yamiz. Marhamat. Bijon, men sizni yaxshi ko'raman. Ilohim bunoqa tug'ilgan kunlarni yuzbahorini ko'ring. Men sizni yaxshi ko'raman, bijon. Har doim ham shunday kulib turing. Darvozadan kirib kelgan paytimiz har doim ham bor bo'ling. Men sizni yaxshi ko'raman yana, bijon. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qarsak chalib, quchoqlab qo'yamiz tabriklar. Kerak. Nevalardan yana kimdan eshitamiz? Mirshod yo'ldan, Mirshod. Mirshod, Suhro, Lazizjon, nevaralar. Kerak, Lazizjon. Assalomu alaykum, Lazizjon. Bejaman, sizni yaxshi ko'raman. Nima tug'ilgan kuningiz bilan istasang kerak. Nima niyatingiz bo'lsa, niyatlaringiz yeting. Bilmas bizlarga yosh, nasibingiz. Qarsak chalib qo'yamiz devonlarda ajoyib bildirilgan tilaklarga. Rahmat. Xursandmisiz bu uchun? Nima gaplar bor farzandlaringiz hamda devonlaringizga? Dunyo bo'richa bo'lmasa farzandlarim hammagnasi ham. Hammasining ishxonalariga omad. Rahmat. Shu bilan birgalikda Asilbek nevarangiz boshligida ajib chiroyli gullar sotib kelganmiz. O'zi topshirib qo'yasiz gullarimizni. Oling, marhamat, ayiq qo'limizdan. Ushbu sovg'amizni ham nevaralar nomidan Gulduros qarsaklar bilan bu joylariga topshirib qo'yasiz, marhamat. Nevaralardan eshitamiz, tabrik. Bu kishidan. Avvalambor Burjon, sizni yaxshi ko'rishimni aytib qolaman. 13 yoshga kiribsiz payg'ambarimiz yoshlari bilan. Chin yurakdan tabriklayman. Ilohim 100 yoshingizga yuplay qilib berish nasib qilsin. Niyatim bor sizni hajga yuborish bobom bilan. Xudo xolasa 1-2 yillikcha amalga oshiraman. Barimizni ham bosib qo'yamizmi? Qarsak chalib qo'yamiz. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Hozir aytganimizdek farzandlar hamda nevaralarni duo qilishdan charchamasalaringiz, bular ham sizlarga mana shunaqa quvonch ulashdan, kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaydilar. Shu bilan birgalikda nevarangiz Asilbek Marfayzjon. Keling, Marfayzjon. Tabrik eshitamiz. Bijon, sizni yaxshi ko'raman. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ring. Yo'q, kerak emas. Barimizga bosib qo'yamiz tabriklab. Quchoqlab qo'yamiz, ha? Mayli. Qarsak chalib qo'yamiz nevaralarni. Ajoyib tilaklarga. Bujo, shu bilan birgalikda Asilbek nevarangiz ko'pchilik bilmaydigan siz haqingizdagi bir sirni ochdi bizning komandamizga. Nima sir bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Ko'pchilikni xabar yo'q, faqat nevaralar bilan gapirib bu sirni.
bir taxmin qilib ko'ring-chi, nima narsa ekan? Mehmonlarimizga ham qiziqda bor bu narsa. Nima narsa bo'lishi mumkin? Nevaraz Asilbek aytdiki, bu jonimiz dedilar. Ajoyib chiroyli raqsga tushadilar dedilar. Mana shu yerisimiz. Shu bilan birgalikda bugungi shukrona kuni kayfiyatini ko'tarish maqsadida ajib ikkita ertak qahramonlarimiz olib kelganmiz. Qaysi ashyoga bugun siz boshlig'ingizda raqsga tushamiz maslahat.